Poyoniga yetdi sabrimning cheki. Shunchaki baxtlidek yashamoqdaman. Ichim zil ketmoqda, bilmadim nega. Baxtliman deb yana qaqshamoqdaman. Ko'zda yosh, yuzimda yolg'on tabassum, ichimda zulmatla yayramoqdaman. Ko'rmasin deb mening dardim sirdoshim, yolg'on baxt haqida sayramoqdaman. Sevgi, sevgi desa yetdim, armon yo'q endi. Sevganimning mehri meni quchmoqda. Yoshgina, uyalchang bu orzularim faqat u tomonga yelib uchmoqda. Lekin nimagadir dilimdir yara. Balki bu injiqlik meni yengmoqda. Yo'qotishdan qo'rqib o'sha sevgini hozirdan yuragim nuqul qiynoqda. Nahotki kamaysa, yil o'tgan sayin sevgi ham o'z kuchini yo'qotib borsa, men qanday yashayman, mening sevganim o'zgani tushida ko'rib uyg'onsa? Bilmadim. Bu g'ashlik qo'rquvdanmikin? Sevgimdan yuragim nega tonmoqda? Yil o'tib kamaysa agarda qadrim, nega hozir meni qadrlamoqda?